1 300 000 so'mga, do'stlar, kosmos o'rnatib berish ichida qilib berdik. Xonadonimizni 20 200 000 so'mga to'liq holatda tunikafonlarni bitkazib berdik. Agar sizlarga ham shunaqa tunikafon xizmatlari kerak bo'lsa, layk bosib, bemalol tunikafon qilgizmoqchi bo'lgan do'stlaringlarga bu videoda обязательно jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Sababi xonadonimiz juda ham go'zal holatda yakuniga yetkazib berildi. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar, xudo xohlasa, ichkari shapkalarimiz полностью, mana darvozaxonamiz hamda ko'cha shapkalarimiz chiroyli holatda tunikafon qilib berildi. Agar sizlarga ham mana shunaqa chiroyli tunikafon, kosmos xizmatlari kerak bo'lib qolsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, keyingi tunikafon qiladigan xonadonimiz aynan sizlarni xonadoninglar bo'lishi mumkin. Ko'cha tomonlarimiz ham go'zal holatda bitkazib berilgan. Haqiqatda chiroyli holatda bitdi. Hammalaringga rahmat. Bu videoda xonadoniga tunikafon qilgizmoqchi bo'lib o'ylanib yurgan tanishinglarga albatta jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyada iliq fikringlarni ham qoldirib ketinglar. Sog' bo'linglar, rahmat.